Ha do'stlar, uzoq kutilgan El Clasico Superkubok finali Barselona va Real Madrid o'rtasidagi bahs va nihoyat o'z nihoyasiga yetdi. Hisob 3-2 Barselona g'alaba qozondi irodali tarzda va meni ajablantirgan narsa bu Xabi Alonsoning tanlagan taktikasi. Uning qarorlari juda meni ajablantirdi. Nafaqat meni, balki Real Madrid muxlislarini ham ranjitgani aniq menimcha, chunki aynan shu yerda Carlo Ancelottining faktori juda katta rol o'ynadi. Ya'ni aynan shu o'yinda Carlo Ancelotti bo'lganida, menimcha Real Madriddagi bunday qarorlar bo'lmagan bo'lardi. Ya'ni Xabi Alonso ikkinchi taymda amalga oshirgan o'zgarishlari juda tushunarsiz. Va eng asosiy muammo nimada bu yerda? Xabi Alonsoning o'zida. Real Madrid muxlislari qancha heyt qilsa, bu hamma heyt Xabi Alonsoga to'g'ridan-to'g'ri tegishli. Bu yerda o'yinchilarni heyt qilish mumkin emas menimcha. Chunki Xabi Alonso o'ynab turgan Zinhausenni olib turib, David Alabani, umuman oxirgi mavsumlarda umuman o'yin amaliyotiga ega bo'lmagan, jarohatlardan bosh chiqayotgan David Alabani maydonga tashladi. Rafinyaning dubligacha hisob 3-2 bo'lgunga qadar chetdan qaraganda Real Madrid go'yoki o'yinni nazorat qilayotgandek tuyuldi. Vinicius haddan tashqari zo'r o'ynab yubordi. Courtois ajoyib seyflarni amalga oshirdi. Tiriklar ichida tirik edi Thibaut Courtois va Vinicius, shuningdek Kamavinga va Bellinghamlar ham Real Madriddagi eng tirik o'yinchilardan edi maydondagi. Barselonada esa eng asosiy figura bu Rafinha figurasi bo'ldi. Shubhasiz Barselona muxlislari rahmat aytish kerak bo'lsa, shu Rafinyaga aytishi joiz menimcha. Hansi Flickning chizgilari va o'ylagan rejalari maydonda ishladi. Xabi Alonsoning esa aksincha. Menimcha bu ishlardan so'ng, aynan shu o'yindan so'ng, shu mag'lubiyatdan so'ng Florentino Perez chiday olmaydi. Bu mening shaxsiy fikrim. Real muxlislari ham aynan Real Madrid muxlislari uchun savol. Xabi Alonso shu o'yini bilan uzoqqa borishiga ishonasizmi? Va Barselonaning o'yiniga respekt, shunchaki respekt. Barselona muxlislarini tabriklaymiz va Real Madrid muxlislari menimcha Xabi Alonsoning ketishi juda oydinlashmoqda. O'yin haqida o'z fikrlaringizni izohlarda yozib qoldiring, kuzatishda davom eting. Ko'rishguncha.